Yopyan mana shunday yoziladi. Ko'pchilik o'ylaganidek yopyan emas. Yopirisiti undov so'zi esa shunday boshlanadi. Va uni qallig'ini o'ldirgan va 13 yilga qamalgan Oskar Pistorius ishiga nisbatan qo'llash mumkin. Mana bu yerda u JQ muqovasida. Uni tig' ustida yuguruvchi deb atashadi. Ammo qotillik uchun emas. Oskar Janubiy Afrikaning milliy qahramoni. Uning oyoqlari yo'q, ammo u sog'lom sportchilar bilan raqobatlashadi. Uning yugurishiga qarang. Oyoqlarida cheetah flex foot, qiymati 30 ming dollardan oshadigan uglerod dolasi yasalgan protez. Ular bukili quvvatni to'playdi va keyingi sakrashda uni qo'yib yuboradi. Start. Oskar oldinga chiqmoqda va g'alaba qozondi. Oskar o'z misolida imkoniyati cheklangan insonlar oddiy odamlardan farq qilmasligini va ko'p jihatdan hatto ulardan ham tezroq va yaxshiroq ekanligini isbotlaydi. Zora, to'g'rimi? Men uchun bu voqea o'zini yengish haqida emas. Balki muhandislar evolyutsiya millionlab yillar davomida ixtiro qilgan, yaratgan va takomillashtirgan oyoqlardan ko'ra mukammal oyoqni qanday qilib atiga bir necha yil ichida ixtiro qilganliklari haqida o'ylantirib qo'yadi, to'g'rimi? Bizda yana nima nomukammal? Tanamizdagi yana nimani yaxshilash kerak? Ushbu sonda men sizga inson tanasi nafaqat ibodatxona, balki muzey ham ekanligini aytib beraman. O'z xatolarini saqlaydigan evolyutsiya muzeyi. Ha, ba'zida bu jirkanch bo'lishi mumkin, ammo sizni ishontirib aytamanki, jirkanish hissini yengib, tanamiz qanday ishlashi va bundan keyin nima qilish kerakligini bilishga arziydi. Hozir siz qanday qilib ichingizda baliq topish mumkin? Asablarimiz Osiyodagi simlarga, orqa miyamiz esa Jango minorasiga nimasi bilan o'xshaydi? Qaysi qismlar tanamizda ortiqcha? Ideal odam qanday ko'rinishi kerak? Eng uzoq yashovchi odamcha? Kabi savollarga javob olasiz. Lapatkov. Lapatkov. Salom. Eshik ochiq edi. Nega kirmadingiz? Men odob yuzasidan. Eplay olmadingiz. O'tiring. Rahmat. Bu yerda ichki kiyimlarni sotganingiz yozilgan. Ha. Ha, Moskvaga kelganimda yana bu yerda uylanmaganingiz ham aytilgan. Odamlar bilan til topisha olmaysizmi? Yo'q, bu haqida hatto o'ylamagan ekanman. Bu bahona emas. O'rdak bilan baravar 100 ta ot bilan kurashgan yaxshimi yoki bitta ot o'lchamidagi o'rdak bilan? Ha, savol ko'p vazifalarni eplash haqida shundaymi? Hozir oygacha yetish uchun qog'ozni necha marta buklash kerak? Bilmayman. Millionmi? 43 marta. Mana bu qoshiq dizaynida nimani o'zgartirgan bo'lardingiz? Balki qoshiqni dastasini uzaytirardim. Dastasini. Tasavvur qil. Kechqurun parkda bir qiz bilan yuribsan. Orqangga kimdir tupurganini sezding. O'girilib qarasang, u yerda Mikhail Parichenkov. Nima qilasan? Men qachon senlashga o'tdik? Sen qaysi dinozavrsan? Nima? Men? Динозавр? Птеродактиль? Птеродактиль? Ха? Птеродактиль мыш. Хана хайда бюрдам. Птеродактиль. Chiburashka o'g'ilmi yoki qizmi? Uspenskiy yozgan o'g'il. Rubik kubiklaridan Mendeleyev davriy jadvalini qanday tuzish mumkin? Siz vampirmisiz yoki maxluq? Qanaqa savollarni beryapsiz? Afrikada mo'ynali kiyimni qanday sotish mumkin? Yigitcha, noto'g'ri odam bilan o'ynashyapsan. Ha, va siz ana mana deganda yutqazasiz. Odamning qatqorni qayerda? Yo'l belgisi bo'lganingizda qaysi yo'l belgisi bo'lardingiz? Stop. Stop. Mana shu yerda haqsiz. Yaxshi, yaxshi. Menga yoqding. Rostanmi? Ertaga ishga kel. Mayda chuydalar sabab ko'pincha o'zimizni yaroqsiz deb o'ylaymiz.
Ammo maslahatim, intervyu paytida shlyapangizni yechmasligingiz yoki tuxum tozalab o'tirishingiz mumkin. Asosiysi buni qay darajada ishonch bilan bajarishingiz. G'iromlik qilib, Orbit Mega'ni o'zim bilan oldim. Xuddi shunday ishonch bilan aytamanki, pastdagi havolada siz Orbitdan VK botni topasiz. U shaxsan sizga g'aroyib video tayyorlab beradi. Juda hayron qolasiz. Qarang. Botni ishga tushiring va u sizning mega fazilatlaringizni ochib beradi. Bu mening hikoyam, ammo topish jamoasining har bir a'zosi uchun xuddi shundaylarni yaratdik. Bu qiziqarli odamlar. Agar siz ularni yaxshiroq bilishni istasangiz, quyida havolalar mavjud. Hikoyalaringizni yarating. Aql bovar qilmas darajada ko'ngilli bo'ladi. Aytgancha, Orbitning yangi ta'mi 90-yillarni eslatuvchi ta'm chiqdi. Bubble Mint deb nomlanadi. Tatib ko'ring. Juda maslahat beraman. Ko'pchilik nima demoqchiligimni tushunadi. Xullas, nima qilishni bilasiz? Bu ruscha YouTube'dagi eng uzun reklama edi, chunki kimdir haddan ortiq oshirib yubordi. Endi davom etamiz. Yop, bu yan. Xudo joylar xudo borligini qaysi organ orqali isbotlashini bilasizmi? Yo'q, bu siz o'ylagan narsa emas. Ko'z. Ha, ko'z. U shunchalik murakkab tuzilganki, uni faqat Xudo yaratishi mumkin edi. U mukammal. Bu eng buyuk kashfiyot. Ko'zlar juda murakkab va ko'zlar mukammal. Hozir sizga 2 daqiqada bu umuman noto'g'ri ekanini aytaman. Ko'zoynak taqmasangiz ham ko'zlaringiz tug'ilishidan mukammal bo'lmagan. Shunday qilib, meni telefoningizdan ko'rayotgan bo'lsangiz, uni gorizontal holatga keltiring. To'liq ekranni oching va ushbu rasmga qarang. Endi chap ko'zingizni yoping. O'ng ko'zingiz bilan esa ekrandagi qalin nuqtaga qarang. Ekranni yaqinroq yoki uzoqroq olib boring. Shunda krest yo'qoladi. Yo'q, uni montaj qilib olib tashlamadik. U hali ham joyida. Shunchaki ko'zingiz uni ko'rmayapti. Endi o'ng ko'zingizni yuming va chap ko'zingiz bilan krestga qarang. Telefonni orqa oldinga harakatlantiring. Shunda nuqta yo'qoladi. Agar shunday bo'lgan bo'lsa, tabriklayman. Siz so'qir nuqtani topdingiz. Har kimda har xil. Men uchun masalan, mana bunday masofadagi bir joyda so'qir nuqta ishlab ketadi. Ammo sizda ko'rinsa kerak. Kimdadir o'xshamagan bo'lsa, biroz harakat qilib ko'ring. Ammo umuman olganda, hammada bor. Bo'lmay qolishi mumkin emas. Hammasi ko'zning tuzilishi bilan bog'liq. Fotoreseptorlar mikrofonga, optik nervlar esa ularning simlarga o'xshaydi. Xullas, mana shu mikrofonlar teskari o'girilgan. Ularda yorug'lik go'yo orqadan ashula aytadi. Simlar esa to'r pardadan teshikcha ochib, undan o'tadi. Qachonlardir tasodifiy mutatsiya shunga olib kelgan. Keyin esa ko'zimiz rivojlandi. Ammo asta-sekin. Obyektivsiz kamerada bo'lgani kabi, oddiy fotosensordan ko'z olmasiga qadar. Asablar esa yo'lida davom etadi. Natijada ular to'r pardani teshadi. Ko'z esa bu teshikdagi yorug'likni ko'rmaydi. Aslida siz dunyoning to'liq tasvirini, hattoki keng ochilgan ko'zlar, teran aql bilan, tongda, quyosh nurlari bo'lganda ham ko'rmaysiz. Hatto uzoqda kimdir sizga qo'lini ko'tarib ishora qilganda ham. Ha, buni ko'rmagan bo'lishingiz mumkin. Tushunyapsizmi? O'sha odam esa xafa bo'ladi. Nega javob bermading? Senga qo'l siltadim-ku. Men so'qir nuqtaga tushib qolgansan. Seni ko'rmayapman. Evolyutsiya endi ko'zlarni teskari aylantira olmaydi. Bu nasldan naslga o'tadi. Bu jarrohning tanada qoldirgan asbobiga o'xshaydi. Tushunyapsizmi? Shunga ko'nib yashashimiz kerak. Ha, agar 8 oyoq bo'lmasangiz albatta. Umurtqasizlar o'z ko'zlarini bizdan ayri holda rivojlantirishgan. Ularda asablar ko'zlariga orqadan keladi va yorug'lik to'g'ridan-to'g'ri mikrofonlarga qo'shiq aytadi. Bu kamlik qilgandek, ularning ko'pchiligi bizdan ko'ra yaxshiroq ko'rishadi. Masalan, beshik tebratar va qisqichbaqa bizdan 4 barobar ko'proq rang ko'radi. Infraqizil yorug'lik va ultra binafsha nurlarini ajrata oladi. Hatto yorug'likning qutblanishini ham. Umuman olganda, asab bilan muammolarimiz bor. Bular haqida gapirmayapman. Fiziologik ma'noda muammolar bor. Bangkokda bo'lganlar ehtimol bu simlarni eslashadi. Bo'lmaganlar, saqichning sochlaringizga qanday yopishib qolganini eslang. Xuddi shunday. Ichimizdagi ba'zi asablar xuddi shunday bema'ni ilmoqlarni hosil qiladiki, xuddi perfeksionistning dozaxiga o'xshaydi. Shu qadar bema'niki, yulduz uchganda tilak tilashga o'xshaydi. Mana misol, qaytuvchi bo'g'iz nervi. U bosh suyagidan ko'krak qafasiga tushib, yurak yonida arteriya atrofida aylanib, yana bo'g'izga ko'tariladi. Nimaga? Bunday aylanish nimaga kerak? Men sizga aytaman. Bu bizning o'tmishda baliq bo'lganimizning isboti.
Hamma gap shundaki, baliqlarda bo'yin bo'lmagan va bu nerv to'g'ri jabraga o'tgan. Baliqlar suvdan chiqib rivojlangan. Arteriya tobora pastga tushgan. U bilan birga nerv ham cho'zilavergan. U shunchaki sakrab o'ta olmagan. Evolyutsiya bu asta-sekin o'zgarish degani. Sakrashlar emas, to'g'rimi? Ammo bizning omadimiz kelgan. Jirafaga qarang. Qiyshayib turishini ko'ring. Unga suv ichish noqulay, chunki uning bo'yni bu uchun juda noqulay. Bunday bo'yinni uning o'zi tanlamagan. Quyon ham bunday quloqlarni tanlamagan. Ular quyonda evolyutsiya jarayonida paydo bo'lgan. Chunki kulrang bo'ri jimgina pisib kelgan. Quyon yaxshilab tinglashi kerak bo'lgan. Jirafa esa barglarga cho'zilishi kerak edi. Shuning uchun uning qaytuvchi bo'g'iz nervi 2 metr pastga tushadi. Keyin yana 2 metr yuqoriga ko'tariladi. Ammo to'g'ri ulansa, atigi 10 cm kerak edi. 4 metr qo'shimcha sim. Nima uchun? Bu xuddi old faralarining simlari yukxona orqali o'tadigan mashinani sotib olishga o'xshaydi. Xuddi yoqilg'i quyish shoxobchasidan mashinaga simni tortib borgandek. Aslida mashinaga yaqinlashish kerak. Yaxshi, bu yog'i yanada qiziqroq. Mushaklar ustidan o'tadigan ochiq tirsak nervini nazarda tutyapman. Mana bu yerda bir kichik zarba xolos. Xuddi tok urgandek. Ha, mana shu joyni urib olganmisiz? Eh, yoqimsiz. Xuddi temirni tirnoq bilan tirnagandek. Eh, xudo, buncha yomon. Oh, yomon. Eslashim bilan etim jimirlab ketdi. Ugh, kiyimimni to'g'irlashim kerak. Nervi qisilgan odam nimani his qilishini tasavvur qiling-a. Ha, qo'li doimo karat bo'ladiganlarchi. Okay, evolyutsiya shafqatsiz. U bizga noqulaylik tug'diradi. Biroz, ozgina, yana ozroq og'riq. Chidasa bo'ladi. Unchalik yomon emas. Ha. Shunday emasmi? Ha, albatta. Mana bu plakatlarga qarang. Ularni ko'p marta ko'rganingizga aminman. Bu Gaimlich usuli. Kimningdir tomog'iga u bu narsa tiqilib qolganda qilinadigan mashq. U har yili yuzlab odamlarning hayotini saqlab qoladi. Quyosh urilmasining ostiga mana bunday bosasiz va luqma tomoqdan uchib chiqadi. Ammo bu doim ham yetarli bo'lmaydi. Nafas yo'li qattiq to'sib qo'yilgan bo'lsa, unda faqat bir yo'l qoladi. Traheostomiya. Traheya kesiladi va havo aylanma yo'ldan yuboriladi. Qo'l ostida skalpel bo'lmasa, ba'zida sharbat ichiladigan somoncha o'rnatiladi yoki ruchka. Ruchkaning tanasi. Mana shunday. Eh, xudo, o'sha videoni ko'rganman. Bu juda qo'rqinchli, juda ham. Xullas, bularning bari shunday jirkanch. Dahshat. Uni bu yerga qo'shmadim, chunki bu rostdan ham YouTube ham cheklab qo'yishi mumkin. Xohlasangiz, pastda havola bor. Marhamat, ko'ring. Xo'sh, nima uchun odamlar bog'lib qolishadi? Nima uchun? Ehtimol allaqachon tushunib yetdingiz. Ha. Ha, tanamiz shunday yaratilgan. Biz o'sha xalqum orqali ovqatlanamiz va nafas olamiz. Nafas yo'llarini ovqat hazm qilish yo'lidan ajratib turadigan narsa bu tomoq usti kemirchagi. Biror nima bo'lsa, havo yo'li to'sib qo'yiladi va biz bo'g'ilamiz. Yaxshiroq tizim o'ylab topsa bo'ladimi? Bo'ladi. Qushlar va sudralib yuruvchilarda burun va xalqum kesishmaydi. Shuning uchun ular ulkan baliqlarni bo'g'ilishdan qo'rqmasdan butunlay yutib yuborishlari mumkin. Siz esa yo'q. Ha, banan bilan mo'jizalar bo'lib turadi. Ammo bu evolyutsion ustunlik emas. Ushbu sonimizning yarmini ko'rib bo'ldingiz. Tabriklayman. Endi sizga bir voqeani aytib beraman. Bu kongressman Tip O'Neil. Qarang, u naqadar sho'x. U nafaqat Reagan, balki saylovchilari bilan ham qo'l berib ko'rishgan. U bunda bir xila ishlatgan. Har gal kimningdir qo'lini ushlaganda, sekingina belingiz qanday deb so'ragan. Deyarli hamma, o, meni esladi deb o'ylardi. Ammo unday emas edi. U shunchaki hamma kattalarning beli og'rishini bilardi. Gap bu yerda ularning sport bilan shug'ullanmasliklarida emas. Yo'q, gap shundaki, ular ikki oyoqda yurishadi. Men tik yurishni aytayapman. Bu nima uchun kerakligi haqida bir nechta faraz mavjud. Birinchisi, yurganda energiya tejash uchun. Ikkinchisi, yaxshiroq sovish uchun. Uchinchisi, qo'llaringizni bo'shatish uchun. Selfi tayoqchani ushlash, rasmga olish, shampan vinosini ochish yoki TikTokda video yozish uchun. Rostini aytayapman. Olimlar astralopiteklar nima bilan oziqlanganini bilishadi, ammo nima uchun ikki oyoqda yurganlarini bilishmaydi. Qandaydir afzalliklari bo'lishi kerak. Axir kamchiliklari talaygina. Artrit, umurtqalarning siljishi, radikulit, gipertoniya, varikoz bari insonga xos kasalliklar. Hayvonlar ular bilan og'rimaydi. Hayvonlar yuradigan ko'priklardir. Oyoqlar bu to'rt ustun va umurtqa pog'onasi bu arka. 200 kg vazinli yo'lbars soatiga 50 km tezlikda yugurganda tanasi kuch bilan yerga tushadi. Ammo panjalarining kuchli mushaklari pružinalanib, energiyani issiqqa tarqatadi. To'rtta tayanch nuqtasi, kuchli mushaklar va yassi oyoq yoki ortopedik tagliklar ham yo'q. Qulay, barqaror
qaror va ishonchli. Inson esa bu umurtqani olib 90 gradusga burdi. Tanaga tushadigan yukka bardosh berish uchun u 3 marta bukildi. Endi u ko'prikka emas, bir-birining ustiga qo'yilgan bir uyum finjonga o'xshaydi. Aslida biz yuradigan Jango minorasimiz. Bitta bo'lakka zarar yetsa, hammasi qor ko'chkisiga o'xshab qulab tushadi. Umurtqa pog'onasini yaxshi parvarish qilsa, u 40-50 yilgacha xizmat qiladi. U yog'iga har kim o'zi uchun hayotni ikki oyoqda o'tkazamiz va buni anchayin beo'xshov eplaymiz. Zarbani birinchi bo'lib tovon oladi. Oyoq kafti gumbazi bukiladi. Tizzalar ham bukiladi va ulkan mushaklar, kvadritsepslar zarbani susaytiradi. Ammo hammasini emas. Energiyaning bir qismi orqa, umurtqa va bo'yinga ketadi. Shuning uchun yassi oyoq bo'lsangiz, tezda ortopedik taglik kiyishingiz kerak. Bunga 24 ga 7 rejimida rioya qiling. Nima uchun? Chunki umurtqa pog'onasi qulashi mumkin. Ha, Jango minorasi kabi. Eslang, bundan ham yaxshirog'i men kabi krossovkada yurish. Mana qarang, men doim uyda krossovka kiyaman. Umuman olganda, bu ayniqsa karantinda foydali. Chunki masalan, divanda yotishni xohlamaysiz. Ko'tarinki ruh bag'ishlaydi. Xuddi uyda emasdiksiz. Oyoq kiyimi shunday his qildiradi. Tik yurishga qandaydir moslashish va har qadamda yiqilmaslik uchun inson maxsus yurishni ixtiro qildi. Unga o'ng oyoq chap qo'l bilan, chap oyoq esa o'ng qo'l bilan oldinga siljiydi. Bu muvozanatni saqlash usulimiz. Doimo twistga raqs tushayotganga o'xshaymiz. Bu tufayli umurtqa pog'onasi orasidagi disklar doimo burishadi. Ularning ichidagi suyuqlik anorning suvidek chiqib ketishi mumkin. Ilgari mana shunda yurar edim. Endi bunda yuraman. Oskar Pistoriusga qaytishning ayni vaqti. Uning suniy oyoqlari biznikidan ancha farq qiladi. Ammo biz rivojlandik. Bizning borligimiz tezroq yugurishga qaratilgan, to'g'rimi? Ha. Ammo biz hali ham rivojlanmoqdamiz. Oyoqlarimiz yakuniy mahsulot emas. Buni shunday ataymiz. Bu xomashyo. Oraliq variant. Ha, ularga bir qarang. Ular 26 suyakdan iborat. Ko'pchiligi harakat qiladi va egiladi. Lekin nima uchun? Ular primatlarga, daraxtlarga yaxshiroq tirmashish uchun kerak edi. Vaqt o'tishi bilan katta qisuvchi barmoq qolganlarga qo'shilib, oddiy barmoqqa aylandi. Paylarimiz esa suyaklarni bir-biriga mahkam bog'lab turish uchun qalinlashdi. Basketbolchilar mana bunday krossovkani boldir suyagi joydan chiqib ketmasligi va u kamroq harakat qilishi uchun uni mustahkamlash maqsadida kiyishadi. Biz maymunlardan olgan suyaklarimiz shu qadar ko'pki, ularni paylar bilan bog'lab qo'yishimiz kerak. Yomon mebel to'plamiga o'xshaymiz. Keraksiz qismlari bo'lgan. Mana bunday Pistorius uchun protezlar g'oyasini muhandislar tuyaqushdan olishgan. Bu qushlar yugurish uchun yaratilgan. To'pig'i va tovoni yaxlit birlikda birlashtirilgan bo'lib, u energiya to'playdi va uni har bir harakatda qaytarib chiqaradi. Umuman olganda, tuyaqush oyoqlari bizning kelajagimiz. Hozir oyoqlarimiz evolyutsiyaning qandaydir oraliq varianti. Ular o'zgaradi va tuyaqushnikiga o'xshab boradi. Bu sodir bo'lganda, odam tuyaqushlar bilan poyga uyushtirmay qo'yadi, balki uning yonida yugurib, tuyaqush tezroq bo'lgani uchun medal oladi. Oyoq tovonimiz esa xuddi skotch va qisqichlardan yopishtirilganga o'xshaydi. Bu ajablanarli emas. Tuyaqush oyog'i evolyutsiyasi uchun 250 million yil sarflagan. Ha, T-Rex ham ikki oyoqda yurardi. Biz esa 5 million yil oldin ikki oyoqqa turdik. Ya'ni tik yurish biz uchun yangilik. Oskar Pistorius hech qachon tongi maysa ustida yurish zavqini his etmaydi. Ammo u hech qachon barmog'ini mebelga urib olish qandayligini ham his qilmaydi. Yana unga hech qachon barmoq bo'linmasi bo'lgan ahmoqona paypoqlar kerak bo'lmaydi. Agar siz kimningdir makkor rejasi mahsulimiz, lekin yig'layotgan konstruksiya emasmiz deb o'ylasangiz, bu okay. Tug'ruqdan keyin ayollarni ko'ring. Ularning 20 dan 50%gacha qismida mana bu yerida kesircha kesishdan chandig'i bor. Bu tekis yurish va aql idrok uchun to'lovdir. Dastlab ikki oyoqda yurish qulay bo'lishi uchun odamning tos suyagi toraydi. Keyin katta miya sig'adigan katta boshli bola chiqishi uchun yana kengaydi. Tos suyagimiz shunday kompromis mahsuli. Bu qulaylik va omon qolish o'rtasida og'ib turadigan murosadir. Shuning uchun bola boshi bilan tug'iladi va dunyoga kelishdan avval tug'ruq yo'li ichida bir necha marta aylanishi kerak. Yaxshi. Oyoqlarimizni tuyaqushnikiga o'zgartirib, yugurishni o'rganamiz. Ammo tanamiz hatto molekula darajasida ham to'g'ri ishlashdan bosh tortishi bilan nima qilamiz? Buni birinchi bo'lib Kolumb davrida dengizchilar payqashgan. O'shanda tarixda ilk bor odamlar bir necha oy izolyatsiya o'tkazishni boshladilar. Ular bilan g'alati narsalar yuz bera boshladi. Terlari ostida qon to'planib, tanalari dog' bilan qoplandi. Miliklari qonab, tishlar ham tushib ketdi. Bo'g'imlar ham og'rirdi. So'ngra vafot etishardi.
200 yillik faol sayohatlar paytida deyarli million dengizchi halok bo'ldi. Ularni na qaroqchilar, na bo'ron o'ldirardi. Sababi sirli kasallik edi. Quruqlikda u haqida hech kim bilmagan. Gap shundaki, qahri qattiq dengizchilar faqat tuzlangan cho'chqa go'shti, qotgan non va rom iste'mol qilishgan. Portga ovqat olishga kirganda ham sabzavot va meva olmaganlar. Ko'pchilik hali ham salatlar qizlar uchun deb o'ylashadi. Xo'sh, ongli yoshda ular kimga kerak? Qaysi erkaklarga? O'zi umuman nimaga kerak ular? Ammo aynan ularda biriktiruvchi to'qima uchun kollagen hosil qiluvchi C vitamini bo'ladi. U hamma narsani ushlab turadi. C vitamini bo'lmasa, tanamiz tom ma'noda parchalanadi. Dengizchilar aynan shuni boshdan kechirishgan. Bu kasallik tsinga deb nomlanadi. Deyarli hamma o'z tanasida C vitaminini ishlab chiqara oladi. Cho'chqalar, itlar, dengiz cho'chqalari va ayrim primatlar, jumladan odamdan tashqari, biz uni ovqatdan olishimiz kerak. Bunda C vitaminini sintez qiladigan genlar bizda bor. Shunchaki uni million yillar oldin tasodifiy mutatsiya o'chirib qo'ygan. Aslida foydalana olmaydigan yo'riqnomamiz bor. Ammo hozirroq askar binka ortidan yugurishga hojat yo'q. Yetarli miqdordagi C vitaminini nafaqat sitrus va tabletkalardan, balki karam, klyukva, pomidor, kartoshka va hatto jigardan ham olamiz. Shunday qilib, agar xilma-xil mahsulotlarni iste'mol qilsangiz, unda tsinga bilan kasallanish uchun qattiq harakat qilishingiz kerak. Menimcha, evolyutsiya bizni naqadar nomukammal qilgani endi aniq. U ko'zlarini o'g'ira olmaydi. Bizni elektrsiz qoldirib, asabni qayta ulay olmaydi. Ha, u bor narsalar bilan ishlaydi. Shunaqa, million yillardan beri. Bu faqatgina ba'zi kamchiliklarimiz. Hali qanchasi qoldi? Eh, Xudoyim. Masalan, ko'pincha to'polon ko'tarib, o'zimizga hujum qiladigan immunitetimiz. Masalan, koronavirus bilan bo'lgandagi kabi. Hatto tishlarning ham ikkitagina to'plami bor. Sut va oziq tishlar. Sizningcha bu kim? Allozavrmi yoki g'orda yashovchi eng qudratli, eng qora it? Yo'q, bu qunduz. Uning tishlari kuniga 1 mm o'sadi. Bu umri bo'yi 3,5 metr tish degani. Tasavvur qiling. 3,5 metr. Bu mendan 2 baravar baland. Nega brakonyerlar shunday narsa turganda fillarni ovlashi endi tushunarsiz. Nega ular masalan 3 metrlik qunduz tishlarini sotishmaydi? Bu yomon fikr. O'rtoq brakonyerlar, og'zingizga tipratikanni solingda, tez aytishni aytib ko'ring. Qunduzni kunduzi ovlagan yaxshimi yoki yulduzli tunda ovlagan yaxshimi? Akulaning tishlari doimo o'sib turadi. Bizdachi? Bu nimasi, ha? Bir marta o'sadi. Shu bilan bo'ldi. Tishlar 30 yoshda o'smaydi. Mana. Xullas, umrining oxiriga kelib, odam kiborgga o'xshaydi. Tanasidagi barcha kamchiliklarni texnologiyalar bilan to'ldiradi. Tishlarda protez, oyoqlarda shtift, ko'zlarga ko'zoynak, eshitish moslamalari eshitishingizga yordam beradi. Dori-darmon va vitaminlar tanani o'zi ishlab chiqarishni unutgan moddalar bilan to'ldiradi. Hozir Xudoning rolini o'z zimmamizga olib, atrof muhitimiz uchun mukammal insonni yaratsak nima bo'ladi? U qanday ko'rinishga ega bo'lardi va u qanday bo'lishi kerak? To'r pardadan boshlaymiz. Mikrofonlarni teskari o'girib, o'zimizni so'qir nuqtadan xalos etish vaqti keldi. Yorug'likni yaxshiroq ushlab olish uchun ko'zlarni ham kattalashtiramiz. Quloqni ham. Ikkinchidan xalqum, ovqat hazm qilish yo'lini nafas yo'llaridan ajratamiz va gaimlik usuli endi kerak bo'lmaydi. Keyin qaytuvchi bo'g'iz nervi uchun yo'lni qisqartiramiz. Tamom. Katta bolani tug'ishmi kerak emas. U muddatidan oldin tug'ilib, kenguru yoki koaladek xaltada yotishadi. Bu ayollar uchun yengillik bo'ladi. Nihoyat oyoqlar. Barcha ortiqcha suyaklarni olib tashlaymiz. Asosiy mushaklarni tanaga yaqinlashtiramiz va oyoqlarda uzun pružina paylarini qoldiramiz. Britaniyalik antropolog 2018-yilda ishlab chiqqan mukammal inson mana shunday ko'rinishga ega. Jirkanchli, dahshat dersiz. Menimcha esa zo'r. Aytgancha, bunday odamlar bizni sayyoradan siqib chiqarardi. Ha, paydo bo'lganlarida hoziroq shunday bo'lardi. Tabiiy tanlov bosimi ostida mag'lub bo'lardik. Bu ayol esa vaqt o'tishi bilan go'zal deb hisoblanardi. Ammo yana bir yondashuv mavjud. Qulaylikni emas, balki chidamlilikni yaxshilasakchi. Sayyoramizdagi o'limning asosiy sabablaridan biriga to'xtalamiz. Bu avtohalokatlar. Unga qarshi kurashishga harakat qilamiz. Oldimizda Grehim paydo bo'ladi. Million yil davomida sayyoradagi barcha odamlar kuniga 7 marta baxtsiz hodisalarga uchrasa, inson mana shunday ko'rinishga ega bo'lardi. Qarang, uning bo'yni yo'q, yuzi yumshoq, yog' to'qimalari bilan o'ralgan. Uning bosh suyagi biznikiga qaraganda ancha qalin. Miyani bosh suyagidan zarbani qaytaradigan ko'p miqdordagi yo'qlik va paylar ajratib turadi. Grehimning qalin qovurg'alari orasida baxtsiz hodisa yuz berganda ishga tushadigan biologik xavfsizlik yostiqchalari mavjud. Qalin teri jarohatdan himoya qiladi va ikkinchi o'qchasi sinishning oldini olish va baxtsiz hodisa bo'lganda orqaga sakrash uchun oyoqlarini harakatchan qiladi. Voy bu, qanday ayyor bu Grehim. Qalay, yoqdimi? Bir narsani aytmoqchiman. Agar Grehimga o'xshamasangiz,
Yo'llarda ehtiyot bo'lish kerak. Bu tanalar biologlarning ongli g'oyalari mahsulidir. Evolyutsiya esa butunlay boshqacha qoidalar asosida ishlaydi. Eng kuchli emas, balki eng munosiblar omon qoladi. Oddiy qilib aytganda, keragidan ko'ra yaxshiroq bo'lish shart emas. Buddistlar qaysidir ma'noda haq. Oldingi hayotda biz chindan ham kalamush, kaltakesak va baliq bo'lganmiz. Haqiqatan ham evolyutsiya eslatma sifatida tanamizda ularning izlarini qoldirgan. Kimdir bizni yaratgani uchun shunaqa emasmiz. O'zi shunday bo'lib qolgan. Xuddi jirafa bilan bo'lgani kabi va quyon quloqlari bo'lgani kabi. 4 milliard yil biz hozirgi ko'rinishimiz sari o'zgardik. Hozirda bor narsamiz tomon intildik. Hozir qayerdamiz? Keling, qayerda ekanligimizga qaraylik. Biz eng muvaffaqiyatli primatlarimiz, eng muvaffaqiyatli sut emizuvchilar. Va ehtimol bu sayyoradagi eng muvaffaqiyatli turlar hozircha. Ammo sizga 33 yoshli inson sifatida aytaman. Qanchalik muvaffaqiyatli bo'lmaylik, doimo tanangizni tinglang. Tanangiz signallariga. O'zingizni seving, tanangizni ham. Tana va miyani ajratmang va albatta aqlingizni charxlang. Salomat bo'ling. Xayr. Tomosha qilganingiz uchun katta rahmat. Kanalimizga obuna bo'ling va like bosing. Va albatta qo'ng'iroqchani bosishni unutmang. Agar sizga yoqqan bo'lsa, do'stlaringizga ham ulashing.